Ayol sabrning timsoli. O'zbek ayoli esa bu borada hammaga dars bera oladi. Bugun biz ko'rsatuv ijodkorlari bilan birgalikda chinakam brilliant ayolni izlab topamiz. Efirda ayol brilliant ko'rsatuvi. Assalomu alaykum. Biz boshlaymiz. Bugun bizning qahramonimiz aniqlar, ayni damda ular tomon yo'l olmoqdamiz. Eng qizig'i shundaki, bizga xatni ularni kelinlari yozgan. To'g'risini aytaman, juda ham hayron qoldim, chunki hozirgi zamonda kelinlar qaynonasini shu qadar yaxshi ko'rishi bu kamdan-kam uchraydigan holat. Biz qiziqib qoldik, haqiqatan qahramon bo'lishga arzigulik ayolmikinlar deb. Ayni damda biz ularni mana shu nomga loyiq yoki noloyiq ekanliklarini tekshirish uchun ijodiy jamoamiz bilan yo'lga otlandik. Ketdik. Bugungi manzilimiz birinchi son energomontaj poyezdi unitar korxonasi. Biz bugun ishchilar orasidan qahramon izlamaymiz, chunki bizga aniq inson maktub yozgan. Xayrli tong, yaxshimisizlar? Ming bor uzr, Milliy telekanali Ayol brilliant ko'rsatuvi. Kimga murojaat qilsam bo'ladi? Sizga. Siz bu yerda nima lavozimda ishlaysiz? Kasb uyushma qo'mitasi raisiman. Ismingiz? Azam. Azam aka, bugun biz sizni korxonangizdan bir qahramon tanlab olib ketmoqchimiz. Qahramonimiz aniqlar, chunki bizga kelinlari maktub yo'llaganlar. Shuning uchun har bitta ishchidan biz ovoz yig'ib o'tirmaymiz. Mumkinmi ichkariga kirsak? Mayli, marhamat, kelinglar. Ko'rsatuvimizni ko'rganmisiz? Ha, ko'rganman. Feruza opani qahramon qilib olib ketmoqchimiz. O'zi brilliant ayol nomiga arzigulikmi? Arzidilar, arzidilar, juda ham arzidilar, chunki halol mehnatkash, juda ham yaxshi ayollar. Korxonamizda ancha yillardan beri mehnat faoliyatlarini olib boradilar. Hozirgi kunda shu farosh lavozimida ishlaydilar anchadan beri. Assalomu alaykum. Xayrli tong. Xormanglar. Доброе утро. Здравствуйте. Milliy telekanali Ayol brilliant ko'rsatuvidanmiz. Feruza opa, Milliy telekanalida Ayol brilliant ko'rsatuvida qahramon bo'lishga arzigulik ayolmilar va nima uchun agar ha bo'lsa? Albatta. Nima uchun? Feruza, bizda mana 20 yildan beri shu yerda ishlayaptilar. Xo'jayinlari vaqtli o'tib ketganlar. Bir o'zlari 5 ta farzand voyaga yetkazib hammasini oyoqqa qo'ydilar, qizlarni chiqardilar, o'g'illarni uyladilar. Haqiqatan ham Feruza brilliant ayolga loyiqlar. Mana ishda ham shijoat bilan ishlaydilar, hammani mehrini qozonganlar, bolalarini mana baxtini ko'rib yuribdilar. Men hali Feruza opani ko'rganim yo'q. Surpriz. Sekin amta olishga harakat qiling, ishlayapti ekanlar hozir. Ko'rsatmasdan, bilib qolmasinlar, bildirmasdan biz uchun maxsus bu yerga kelishlarini iltimos qilishdi, lekin biz bu yerdaligimizni hali bilmaydilar. Kadrlar bo'lim boshlig'idan fikr eshitish biz uchun juda ham o'rinli. Feruza qizimizni 20 yildan beri oshu bizda ishlaydi. Juda ham yaxshi oilaparvar. Juda ham bolalarini o'zi oyoqqa qo'yib, shu darajaga yetkazdi. Hammasi kasb egasi, juda ham yaxshi ayol, brilliant ayolga qatnashishga loyiq. Hozir to'g'ri bu haqda Feruza opa eshitganlari yo'q, lekin efirga ketishiga menimcha xuddi hozir meni aytim qanaqa jimirlayotgan bo'lsa, ular ko'z yoshlari bilan ko'rsalar kerak ko'rsatuvni. Endi esa o'sha hayajonli onlar qo'llab-quvvatlab turasizlar, xo'pmi? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Milliy telekanali Ayol brilliant ko'rsatuvidanmiz. Tanidingizmi bizani? Boshqa bo'lishi kerak edi. Maylimi, qarshimasmisiz? Yo'q, yo'q, yo'q. Sizni qahramon qilib olib ketsam, menga ham qarshimasmisiz? Yo'q. Nega yig'layapsiz? Shahzoda kelmagan ekan, xafa bo'lasiz. Yo'q, yetmadi, menga hech bo'lmadi. Kim sizga nima aytish kerak? Hech kim sizga hech narsa aytish kerak emas. Siz keliningiz bizga xat yozdilar. Mani juda ham farishtali oyjonim borlar. Shularni ko'rsatuvlarda qahramon qilib chiqishlarini xohlayman, chunki ular chinakam brilliantlar deb aytdilar. Va shu uchun biz hozir sizni oldingizga keldik. Ogohlantirib qo'ysa bo'lardi. Biz ogohlantirmasdan kelamiz, surpriz bo'lishi kerak-ku. Yoki surprizimiz yoqmadimi sizga? Yo'q, yoqdi. Yoqdimi? Hamma hamkasblaringiz Feruza opani olib ketinglar, haqiqiy brilliantlar deyishyapti. Rozimisiz ko'rsatuvimizda qatnashishga? Roziman, roziman. Ana, eshityapsizmi? Arziydilar deyishyapti. Rahmat. Kiring unda. Bugungi qahramonimiz Feruza xonim. Ishonchli vakillarga topshirasiz.
Assalomu alaykum. Siz hamkasblarsiz-a? Ha, hamkasblarman. Feruza opa haqida fikringizni eshitmoqchi edim. Eng yaxshi ayoli, haqiqiy brilliant ayol shuni bo'ladi o'zi. Feruza opa bo'ladi. 6 yildan beri kelgan bo'lsam, o'zlari hamma ishlarni o'rgatib, hamma narsani ko'rsatib keladi. Haqiqiy brilliant ayol shuni bo'lsa kerak. Juda chiroyli ta'rif. Rahmat kattakon. Feruza xonim, marhamat. Yuring. Shunday olib ketaman sizni. Keyin qirolichi bo'lib qaytib kelinglar, xo'pmi? Kutinglar, xo'p. Voy, kechirasiz. Ruxsat so'rashingizdan chiqib qopti-yu, voy, to'xtanglar, qaytinglar, ruxsat so'ramam, olib ketishdan. Olib ketsak bo'ladimi? Olib, mayli, mayli. Olib ketinglar. Oilalardan kesib qolasizlar. Yo, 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 bunaqasi bo'lmaydi, yo. Brilliant ayolga har doim ishda qo'shimchasini beraman. Qo'shimchasini ham qo'yadi. Rahmat katta ekan. Salomat bo'linglar. Ko'rishguncha. Sağ bo'linglar, rahmat kattakon. Bular meni tekshiruv kelib, bu yoqqa o'ting, bu yoqqa o'ting. Ko'rdingiz qanaqa sizni yaxshi ko'rishadi, bilib qolmang deb, atayidan surpriz qilib, ushab kutib turishdan u intrigalar ushab turishdi-da. Boshlovchi almashgani ham yaxshi bo'ldi bir tarafdan. Qahramonlarimiz tushunmayaptimi bo'tganini. Feruza opa ko'rsatuvimizga xush kelibsiz. O'zingiz haqingizda to'liqroq ma'lumot bersangiz. Rahmat. Men oddiy ayolman. Ko'rsatuvimiz boshlanmasdan yosh oldingiz ko'zingizga. Nima bo'ldi? Hayajon nima? Hayajondamisiz yoki nimadan boshlab berishi, nimani aytib berishi bilmayapsizmi? Bilmayman. Keling bir boshdan suhbatlashamiz. Feruza opa necha yoshdasiz? 46. 46 yoshdasiz. Oilaviy sharoitingiz? Ikkita o'g'lim, uchta qizim bor. Turmush o'rtog'ingiz vafot etganlar. Oyijonim opam, unaqa qilmang, ko'z yoshlaringizni arting. Keling birgalashib suhbatlashamiz, xo'p? 20 yildan beri siz hozirgi faoliyatni Arash bo'lib ishlayman. Oliy ma'lumotingiz yo'qmi? Yo'q. Shu sababmi yoki boshqa sabablari ham bormi? Ayni mana shu yo'nalishni tanlaganingiz sababi. Yo'q, men 16 yoshimda yerga berib olgan. 30 yil oldin bu oddiy holat bo'lgan bo'lishi mumkin-da. Otam, onam nima desa o'shanga qarab 16 yosh go'dakku. Nima qilaman? Qarshilik ko'rsatganman bir hafta. Bir hafta yemaganman. Baribir qo'yishmagan. Nima qiyinchiliklarga duch kelgansiz? 16 yoshda turmushga chiqdim. Nima hamma narsa eplab ketdim. Rahmatli qaynonam, qaynotam hamma narsa o'rgatib. Bu bosh nimalarni ko'rmadi. Eng qiyini rahmatli erim o'tib ketgan. Necha yoshda o'tganlar? 40 yoshda. 40 yoshda bolalaringiz juda ham kichkina bo'lgan u paytda. Kichkina bo'lib qolib ketdi hammas. 36 yoshimda qolib ketdim. O'sha holatga tushib qoldim. Qarasam, o'g'il qizlarim ham menga qo'shilib, ular ham tushkunlikka tushib ketdi. Endi Jizzaxga qaytishdi, o'zi bo'lmaydi. Men qaytmayman deb o'zimga o'zim shaharda yashardilar. Shaharda 97-yildan ko'chib kelganmiz erimda ishi orqali. Bitta o'g'il qizlarim o'qish kerak, odam bo'lish kerak. Deb o'sha farzandlarim uchun shu yerda qolganman. 5ta farzandingiz bor ekan. Birinchi farzandingiz necha yoshda dunyoga keltirgansiz? 17 yoshda. Bolasi bor, bola bo'lgan ekansiz-da. Chunki men o'zim yoshda ekanman, o'qimaganman. Shu siz uchun armon bo'lib qolganmi? O'qimaganingiz. Armon bo'lib qoldi. Qaysi sohani egallamoqchi bo'lgansiz? Men ko'pincha voyni sohasini. Rostdan harbiy bo'lmoqchi bo'lganmisiz? Agar orzumga yeta olmadim. Juda ham yosh beva qolgansiz. Qo'lingizda 5ta bola, bir tushkunlikka tushib qoldim dedingiz. Qanaqa qilib yengib o'tdingiz bu holatni? Yaxshi odamlar bor. Qarashdi. Oyoqqa turib olganimizcha mana shu qarindoshimiz Alisher kvartira pullarini to'lab turdi. Kvartirada ijarada turganmisiz? Ijarada turganman. Qarindoshlar yordam berib turishgani? 7 yil ijarada turdik biz. Allohga behisob shukr hozir oyoqqa turdik.
شو اوزیزی کسب بیز بلم این خاضر من شو اوزم ده کسب بلم اوغلارم یانم گه کرده قزلارم بربر آیلم بلم هیچ قیسنه اشگه انا فقمدم اشلیسن لا آتاس قاب گتلارم و اینگه پل بیرشلارم گیرک دمادم اوزلار حرکت قلشتم اوزلار حرکت قلب hammamiz shu oilamizda hamjihatlikda harakat qildik. Yolg'iz ayolning yuki nimada opa? Farzandlaringga mana shu o'qishga kira olmagan paytda juda ichim ezilib ketgan. Yolg'iz ayolni bilasanmi, bolalari anaqa qilib qoladi, egilib qoladi. Gapim bilan oyoqqa turdi. Opa, men sizni tushundim. Juda ham ko'p qiyinchiliklarni ko'rgan ekansiz. Juda ham ko'p tushkun holatda tushgan ekansiz. Lekin shunga qaramasdan o'zingizda kuch topib, shu holatdan o'zingizni ham, 5 ta farzandingizni ham olib chiqishga harakat qilgan ekansiz. Buni uddasidan chiqqansiz. Mehringizni qanchalar kattaligini, qanchalar samimiyligini keliningizni sizga bo'lgan mehrdan ham shundoqqina sezdik. Farzandlaringiz mayli keliningiz sizga shunchalik mehribon ekan, demak farzandlaringizga siz keragidan ortiq muhabbatingizni ham, mehringizni ham va shu bilan birga qo'llab-quvvatlashingizni ham hadya qilgansiz. Keling endi pozitiv notalarga o'tsak. Qancha oylik topasiz? 2 200 000. 2 200 000. Shundan qanchasini o'zingizga sarflaysiz? Ishlatmayman. Hech qanchasini? Yo'q. Libos, atrupa, yo'q, taqinchoqlar. Yo'q. Unaqalar olmayman, unaqalar farzandlarim bilan. O'zingizga o'zingiz oxirgi marta qachon nimadir sovg'a qilgansiz? Salonga qachon oxirgi marta borgansiz? Salonga o'g'limning to'y bo'lganda borganman. Va qachon o'zingizga oxirgi marta libos sotib olgansiz? Oxirgi marta libos. Unaqa liboslar sotib olmayman. Uni oddiy ko'ylaklar olganman. Qachon? 150 milliklar bo'ladi. Men bunda juda qimmat kiyinmayman. Nima uchun kiymaysiz? O'zingizni loyiq deb bilmaysizmi yoki qizg'anasizmi? Yo'q, ro'zg'or. Demak, o'zingizdan qizg'onasiz-a? Undan ko'ra 1 kilo go'sht olay, 2 ta yog' olay, 1 ta ko'ylagimni puliga ehey, 1 hafta ovqatlanaman deysiz-da shunaqami? Oq-qora rangli hayotingizga biz rang olib kirish uchun hamkorimiz ma'lum va mashhur Bek Dubai Abaya do'koniga tashrif buyurganmiz. Hozir aynanda biz mutaxassislarga ravona bo'lamiz va ular sizni didingizga, yoshingizga, tashqi ko'rinishingizga mos bo'lgan chiroyli libosni tanlashda yordam berishadi. Tayyormisiz? Endi bundan keyin yig'lamaysizmi? Tabassum qilamiz. Ko'rishimizni birinchi sekundadan boshlab ko'zingizda yosh. Umid qilaman. Mana shunday o'zgarishlardan keyin sizni yuzingizda faqat tabassum ko'ramiz. Kelishdikmi? Kelishdik. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshi keldingizmi? Keling. Keling, xush kelibsiz. Bugun sizni haqiqiy ayol birlant qilishga harakat qilaman. Rahmat.
образом узымге жуда яқты. Бүгінгі күні жудаям қызықарлы марақлы өтті. Сочлар қарын, корейский соч көқшейді, яқшы. Азгені ұқыт керекен, мәслихат бердім ұқыт қылышланы. Сочлар өз яқшы екен, ұшан үшін боямадым. Yoshlarga moslab, sochlarni chiroyli qilib, turmaklab yig'ib berdim. O'zlari chiroyli ayol ekanlar. Keyin o'zlarini juda ham tashab qo'ymaganlar, o'zlariga doim qaragan ekanlar. Shunchaki azgina go'zalliklariga yana pardoz qo'shdik xolos. Feruz apa, judayam chiroyli bo'lib ketibsiz. Libosingizni rangi ham, makiyajingiz ham judayam chiroyli. Soch turmagi anchadan beri biz yig'ishtirib soch turmagi qilmayotgandik. Yo'q, qilgandiga yaqinda. Lekin sizga boshqacha yarashibdi. Judayam chiroylisiz. Yig'lamadingizmi boshqa? Yo'q, boshqa yig'lamadim. Xursand bo'ldim. Tosh oynaga birinchi marta sizni aylantirib qarash tushganda, endi sizni ko'rsatmasdan bo'yantirishadi-ku. Qanaqa ayolni ko'rdingiz? Bir go'zal ayolni ko'rdim. Ayol kishi o'ziga qarab yursa bo'lar ekan deb. Bugungi libosingiz haqida fikringiz? Libosim juda o'zimga yoqdi. Rangi ham rosa chiroyli ekan. Bunaqa rang libosim ham ko'rmagandim. Nimaga men ko'rmaganman? Bunaqa rangda libos kiyganmi deysiz avval? Yo'q, umuman kiymaganman. Umuman? Yo'q. Cho'chimadingizmi bu rangdan? Yo'q. Qani bir kiyib ko'raylik, nima bo'lar ekan deb kiyib chiqdim. Demak, tavakkal qildingiz, a? Juda ham xursandman imijimdan, imijimni o'zgartirib berganlaringdan juda ham xursandman. O'zini mutaxassislari juda ham yaxshi ishlar ekan. Bunga o'zim guvoh bo'ldim. Guvoh bo'ldim. Ko'nglingiz to'ldimi asosan? Ko'nglim to'ldi. Bilasizmi, ko'rsatuvning so'ngiga qadar biz imkon qadar harakat qilamiz har bir qahramonimizni syurpriz bilan siylashga. Ushbu go'zal ko'rinishni Milliy telekanali Ayol brilliant ko'rsatuvi ijodkorlari nomidan qabul qilib olasiz. Hamkorlarimiz libosingizni sizga taqdim etgan bu Big Dubai Abaya do'koni va go'zal ko'rinishingiz Carbonada salonining mutaxassislari tomonidan. Juda ham xursandmiz sizga yoqqanidan. Haqiqatan uyg'un tashqi ko'rinishingiz ham, ichki ko'rinishingiz ham va biz hozir aytdimda siz uchun tayyorlab qo'ygan syurprizimizni sizga taqdim etmoqchimiz. Oila a'zolaringiz shu yerdalar. Sizni hali ko'rishmagan farzandlaringiz, nevaralaringiz shu yerdalar. Tanishmayaptimi, ko'rishibdi. Ye bola. Nega turib oldinglar, kelinglar? Ke? Bu joningni tanidingmi? Assalomu alaykum, xush kelibsizlar. Rahmat. Assalomu alaykum. Salom. Qalaysizlar? Sizlar meni qarindoshim deb o'ylashadi endi. Rahmat. Safiya qizim, qalay? Kim anam? Ke. Chiroyli bo'lib ketdi. Juda ham chiroyli bo'lib ketibdilar, o'zi chiroyli edi. Hayajonlamang. Prosta men bilan gaplashing. Yo'q, yig'lamang. Voy, nega yig'lamasiz? Voy, qizingiz yig'lab chiqib ketdilar-yu. Oyjonam, bundan ham ziyodasiga arziydilar. Dunyodagi eng brilliant ayollar, oyjon. Bu xursandchilik ko'z yoshlari aytib buyurmaysizlar. Bizani halol boqib katta qildilar, shuncha bitta o'zlarini yolg'iz ona bo'lib, beshta farzandlarini yolg'iz katta qildilar. Ko'rib turibmiz, tarbiya juda ham chiroyli berilgan Feruza va hech kimdan kam qilmasdan
yolg'izman, yordam beringlar demasdan, o'zingizni qo'lga olib, tushkunlikni yengib o'tib, farzandlaringizga shunaqa chiroyli tarbiya berganingizga biz chetdan mana kuzatib turgan insonlar nomidan rahmat aytamiz. Juda ham kamtar, juda ham chiroyli, juda ham istarali ekan farzandlaringiz. Keliningiz ham o'zingizni farzandlaringizga o'xshab qopti. Bu nimadan dalolat bu? Keliningiz sizda bor o'sha eng yaxshi xislatlarni o'zlariga olayotgandan dalolat. Ko'z tegmasin oilangizga, oqibatingizga. Shunaqa ayol baxtli ekan sizga, hammadan baxtli xotinsiz. Hammasi qabul zo'r bo'ladi. Juda go'zal. Bo'lib ketibsiz, chiroyli bo'lib gullarni qabul qiling. Voy, rahmat. Bunaqa передачаны televizorda ko'rganman, lekin o'ylardim, bu oldindan gaplashilgan, tanish bilishli emish qilib ish olmaganman deb o'zim birinchi ishxonada keldingiz, sizlarni ko'rib hayron qoldim, to'g'risi. Feruza opa eng chiroyli dunyodagi ayol. Eng baxtli ayol chunki ular onalar. Ular ham bolalariga bosh bo'lsinlar. Bizni menga misol uchun ular ham o'rnak ayollar. Chunki ulardan ko'p hayotda qiynalganlar. И Худоны қанча сыновлары болса өткен аялдарды. Бұл золотой аял, бриллиант ва март аял. Тәбриклеймін. Қардан шынақа чырайлы юрин Ферзапа. Она стала ещё прекраснее, и после вашей передачи у неё счастливые глаза, они светятся. Они стали ещё более красивыми. Спасибо вам. Да, стала очень красиво. Она, конечно, была у нас красивая, но сейчас, конечно, преобразилась ещё больше. Мы все очень рады за вас, Ферзапа. Будьте всегда такой красивой. Вы действительно изменились, стали еще краше. Я вам желаю всегда оставаться такой. Ферза хазан шуна кычралы очылы сочылы берин. Балаз рахатыны корин. Бяк фақат яхшы кулла басы хула халасы. Ферза бізан ең гузел ақылы айоларымыздан. Уланы жүдеем хурмат кыламыз. Хар дайман шуна кабусын. Бүгін жүде чыралыйлы. Хақиқи сабырлы, матонатлы, бриллиант айоларымыздан бірі. Сілегем жүде кәтті рахмат. Judayam xursandlar. Menimcha har bir ayol kishi shunday baxtga sazovor bo'lishga loyiq deb hisoblayman. Qahramonimiz o'qimaganman, ilm o'rganmaganman degan bo'lsalarda biz ijodiy jamoamiz bilan bir narsani sezdik. Ulardan o'rnak olish mumkin bo'lgan xislatlari juda ham ko'p ekan. O'zi aslida har bir inson to umrini so'ngiga qadar ilmga tashna bo'lgani yaxshi. Bu ayol brilliant ko'rsatuvi edi. Yana ko'rishguncha omon bo'linglar.